Abituriyentlar diqqatiga. Abituriyentlar uchun yana bir qulaylik yaratilishi uchun quyidagilarni ma'lum qilamiz. Abituriyentlar 2019-yilning 23-iyulidan so'ng abituriyent ruxsatnomasini Davlat test markazining www.dtm.uz rasmiy veb-saytidan oladi. Abituriyent ruxsatnomasida ko'rsatilgan sana va vaqtda test sinovlarida ishtirok etadi. Abituriyent uchun ushbu sana va vaqt qat'iy hisoblanib, unga boshqa sana va vaqtda test sinovlarida ishtirok etish uchun ruxsat berilmaydi. Quyida ikkita usulda Davlat test markazining rasmiy veb-saytidan ruxsatnoma olish ko'rsatib o'tilgan. Ana shu amallarni internet tarmog'iga ulangan kompyuter yoki mobil telefonlar yordamida amalga oshirish mumkin. Birinchi usul. Davlat test markazining www.dtm.uz rasmiy veb-saytiga kiriladi. Keyingi paydo bo'lgan oynadan 2019-2020 o'quv yili uchun bo'limiga kiriladi. Keyingi paydo bo'lgan oynadan abituriyent ruxsatnomasi bo'limiga kiriladi. Keyingi oynaga pasport seriya va raqami qo'shib birgalikda yuqoridagi bo'sh ketakchiga yoziladi. Pastki bo'sh joyga tasdiqlash kodini kiritish lozim. Tasdiqlash kodi ko'k rangda lotin alifbosida harflarni va sonlarni kiritish lozim. Shundan so'ng kirish tugmasi bosiladi. Ikkinchi usul. Davlat test markazining www.ruxsatnoma.dtm.uz rasmiy veb-saytiga kiriladi. Ushbu oynaga pasport seriya va raqami qo'shib birgalikda yuqoridagi bo'sh ketakchiga yoziladi. Pastki bo'sh joyga tasdiqlash kodini kiritish lozim. Tasdiqlash kodi ko'k rangda lotin alifbosida harflarni va sonlarni kiritish lozim. Shundan so'ng kirish tugmasi bosiladi. Abituriyent ruxsatnomasi printerda chop etib, belgilangan muddatda abituriyent o'z shaxsini tasdiqlovchi hujjat, pasport asli bilan birgalikda test sinovlarini topshirish uchun belgilangan hududga kirishda ko'rsatiladi.